Assalomu alaykum, Farg'onalik bog'bon kanalini kuzatib boruvchi obunachilar. Mana gilos ko'chatlarimizni 20 dan oshiq navbat ko'p turibsa, o'sishlari zo'r, заказ olishni boshladik. Xudo xohlasa, noyabr oyida ko'chirib beramiz. Kim kerak desa, mana shu поля mizda 60 mingtadan ko'p gilos payvand qilganmiz. Sog' bo'lasizlar, do'stlar. Xudo xohlasa, noyabr oyiga tayyor bo'ladi. Bularimiz ham to'rt xil navdan payvand qilganmiz. Eng zo'rlarini payvand qilganmiz. Kimga silva ko'chatlari kerak bo'lsa, заказ berishlari mumkin. Noyabr oyida ko'chirib beramiz o'rnidan shu holatda. Sog' bo'lasiz. Mana shoptol ko'chatlarimiz bor. Shoptolni ham 10 dan oshiq navni payvand qilganmiz. Ertaki, o'rtaki, kechki navlarimiz bor. Shoptolga ham заказ olishni boshladik. Заказ berishlari mumkin. Bo'ylari zo'r, уже chimdishga keldi. Sog' bo'lasizlar. Mana noyabrga tayyor bo'ladigan o'rik ko'chatlarimiz 5 xil navdan bor. Eng erta pishadiganlardan, o'rtaki qoq bo'ladigan o'riklardan bor. Заказ olishni boshladik. Xudo xohlasa, noyabrga tayyor bo'ladi o'riklarimiz. Kimga kerak bo'lsa, заказ berishlari mumkin. Nok ko'chatlarimiz bo'ladi. Bular ham noyabr oyiga tayyor bo'ladi. Payvanddagi yovvoyi nokda ko'p tursa, bo'ylarini уже 60-70 santimetr bo'lyapti. Mana holatlari noklarimizni заказ berishlari mumkin. Заказ olishni boshladik. Xudo xohlasa, noyabr oyiga tayyor bo'ladi bu nok ko'chatlarimiz. Do'stlar, bex ko'chatlarimiz ko'p tursa, bexlarimiz ham o'sishlari zo'r. Xudo xohlasa, 20 mingtadan oshiq beximiz bor. To'rt xil navdan payvand qilganmiz. Kimga bex ko'chatlar kerak bo'lsa, заказ berishlari mumkin. Katta gektar bog'lar qilib beramiz o'zimiz. Eng oldi bexlar payvand qilganmiz. Xudo xohlasa, bulardan o'sishi zo'r. Noyabr oyiga tayyor bo'ladi. 88 957 27 27 nomidamiz. Farg'onalik bog'bon kanalini kuzatishda davom etinglar. Video yoqqan bo'lsa, bitta like bosib qo'yinglar. Sog' bo'lasizlar.